Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Urug' tayyorlash jarayonimiz ko'rsatishni boshlaymiz. Do'st, buni kelyapti. Qani? Mana mana bu idishda urug'imiz turadi. Shunda oldin mana suvga 36 gradusga tashlaymiz urug'ni. Eritib olamiz, urug'ni tayyorlab olamiz. Eritib. Mana kelyapmiz. Ko'rsating. Bu odamlarga qiziqdi. Bu azot mana o 200 gradus minusda. Bular mana chiqadi. Suvga tashlaymiz mana. Endi bunda 30 sekund turadi bizga. Bizda O'zbekistonda qanaqa sharoitda yer tashlab urug'ni bilmadimu? Bizda 30 sekund turadi. Mana yozib qo'yilgan hamma yo'q. 30 sekund, 35 gradusdan 37 gradusgacha bo'lgan issiqlik suvda turiladi. Mana mana shpris turgan joylarimiz betam 36 gradus pastli, 36-37 gradusda issiqda turadi shprislar tayyorlashga. Qulay qilib qo'yganman o'zim. Chiroyli qilib endi o'z shuni tayyorlab mollarga keyin bosamiz. Urug' tayyorlash jarayonlari shunday davom etadi. Mana do'st, urug' tayyorlash jarayonimiz, hozir o'rtog'im kamerachi do'stim. O'zimga qiyin bo'ladi. Shuning uchun iltimos qildim mana. Suvdan 36 gradusdan oldik urug'imizni. Mana endi shprisga tayyorlash jarayonimiz. Shprislar yangi keldi. Xohlasa videoda kamchiliklar bo'lsa, menga qarating. Videoda kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Endi qo'ldan kelgancha o'rganadigan akalar-ukalarimizga ko'rsatib boryapmiz. Qo'ldan kelgancha imkoniyat qilmadi. 36 gradus suvdan olamiz mana bu ikkinchisini. Birinchisi tayyor. Ikkinchisi mana. Xohlasa boshlamizga ahamiyat qilmaysizlar, ishimiz shu endi. Hayvon bilan ishlaymiz, iloji yo'q, kirib ketadi. Duomiz hamisha chiqolini kiydirib olamiz mana. Chiroyli qilib chiqolni infeksiya tushmasligi uchun salomatlarni kiydirib olib bu yana bir narsani o'rgatib o'tib ketaman. O'rganuvchilarga-da endi bu har kimga ham emas. Mana molimiz, bu molimiz ham tayyor. Qashamni kunda urib qo'yiladi. 17-chi kuni mana bizga. Ona kelgandan keyingi 17-chi kunida sikl bo'yicha shunaqa bo'ladi. Mana qo'lda tiqib massaj qilmaydigan bo'lsangiz, xohlamasangiz mana yana oddiy usullar ham bor mana. Yengil massaj kim ham qo'llasa bo'ladi. Faqat mol bo'g'oz bo'lmasi kerak. Ash qochishga tayyorgarlik ko'radigan mollarga ishlatiladi bu. Mana oddiy yengil usuli. Shu chetini ushlang. Mana. Bu ham ukolsiz, bitta tabiiy ko'tarishni yo'li. Majnatlar ko'rsam ham bo'laveradi. Imkoniyat bo'lsa qo'l solib, nomiga shu matkaga og'ir bosmagan holatda nomiga mana qo'lim ko'ryapti, yengil kirib chiqyapti mana. Yengil kirib chiqdi mana. 1 minut vaqt ketadi xolos mana. 1 minut ketadi xolos. Boshqa vaqt talab qilmayman. Urug' mol tayyor bo'ldi mana. Inningga pashami kuni bosamiz. Endi bular asha sizlarga o'xshab ko'p urug' qo'yilib turgan mollar. Atab qo'yganlari bir marta ikki marta ushaydi. Bu urug' ko'p ushlab turgan mollar, ko'p qo'yilgan mollar. Mana bu molimiz tayyor urug' qo'yishga, urug' tayyorlab chiqamiz. Hozir urug' qo'yish jarayonini ko'rasizlar. Bu xolos. Tayyor bugun mana payshanba kuni har hafta payshanba kuni bosiladi. Bizda. Bo'lsa. Hech
tekrardan tayarla olan mal oldu. Onun kesi onun bot olan mal oldu. Ya hani yaptı. Bakalım tamam. Monti bana salfetke. Salfetke daha sıralı. Bu masajı pomelo oldu. Ola bir kere o yapmış gerek. İnfeksiyon şu sıra bulmayadı. Çocuk olan bunu da çocuğun. Gitmiyor tamam gitmiyor. Montayo olan. Gitmiyor. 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 Gitmiyor.